davriy sistema va davriy qonun mavzusi 11 test qaysi javobda berilgan elementlar juftligida birinchisining oksidlovchilik xossasi ikkinchisidan yuqori oksidlovchilik xossasi demak davr bo'yicha elementlarda ortadi guruh bo'yicha esa kama kamayadi kamayadi demak Davriy sistema bo'yicha qaraymiz birinchi variantda a variantda fosfor va mishak berilgan Davriy sistemaga qaraydigan bo'lsak demak fosfordan mishakga o'tgan paytda guruh bo'yicha demak oksidlovchilik xossasi kamayadi shu sababli a javob demak xato bo'ladi ha yo'q oksidlovchilik xossasi ikkinchisidan yuqori deyapti ha bu to'g'ri bo'ladi chunki fosforni oksidlovchilik xossasi mishakdan yuqori chunki meshakka o'tgan paytda kamayapti oksidlovchilik xossi Xo'p. b javobga qaraymiz kremniy va uglerod berilgan demak kremniydan uglerodga o'tgan paytda oksidlovchilik xossia ortadi demak bunda uglerodda yuqori наобоrот teskarisi uglerodda yuqori kremniydan ko'ra b javob xato yoddan bromga o'tgan paytda yoddan bromga o'tgan paytda ham xuddi shunday oksidlovchilik xossa demak bromda de kuchliroq demak bu javob xato bo'ladi yoddan bromga o'tgan paytda oksidlovchilik xossai ortadi наоборот kamaymaydi d javobga qaraymiz telur va selen berilgan xuddi shunday bu ham tellurdan selenga o'tgan paytda oksidlovchilik xossi ortadi demak selenda kattaroq oksidlovchilik xossa telurda kichkinaroq ikkinchi elementda katta bo'lyapti teskari bo'lyapti mana bu uchta javobda demak teskari bo'lyapti A joy is a torbulet.